Eng zo'r kullerlarni eng arzon narxda qilib berishda davom etamiz. Bugungi kullerimiz Lamo brendidan 2025-yil model bo'ladi. Bu kullerimiz to'liq kompressor freonli. Ichlari to'liq нержавеющий сталь dan qilingan bo'ladi. Ya'ni suviz bakteriya yokida har xil hid va maza berib qolmaydi. Bu kullerimiz 3 xil pozitsiyada ishlab bera oladi. Issiq, sovuq va iliq suvlarni sizga tushirib bera oladi. Issiq suvimiz 95 daraja, ya'ni choy, kofelarni bemalol damlab ichsangiz bo'ladi. Muzdek suvimizda 5 daraja sovuq, ya'ni yaxdek suv tushirib bera oladi. Iliq suvimizni bemalol ishlatsanglar ham bo'ladi. Bu kullerimizda детский блокировка miz ham mavjud. Bu kullerimizni dizayniga alohida e'tibor berilgan bo'ladi. Har bir detallari mehr bilan ishlangan. Bu kullerimiz tegi qismida o'zini shkafi ham bo'ladi. Har xil kofe, stakan va shunga o'xshagan narsalarni qo'yib, maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Bu kullerimizni olgan mijozlarimizga 3 ta kapsula suv, suvni ko'tarish uchun maxsus ruchka va toza havodan nafas olishinglar uchun mini увлажнитель larni tekinga qo'shib beramiz. Bu kullerimiz shuncha qo'shimcha narsalari bilan narxini atigi 90 dollar qilib qo'ydik.